Salom do'stlar, sizlar bilan UzAndroid. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programma orqali siz ayollarimiz va qizlarimiz yoga bilan shug'ullanishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu programma orqali bemalol yoga sirlarini o'rganib, xo'sh ozishingiz mumkin va o'zingizni, qomatingizni chiroyli ko'rinishda keltirishingiz mumkin bo'ladi. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Programmani ochamiz, programma ochganimizdan so'ng kirish tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi va bu yerdan o'zimizni Gmail akkauntimizni kiritamiz. Biroz vaqt kutib turamiz, mana bu yerdan bo'limlarni tanlashimiz kerak bo'ladi. Masalan, medleni tanlaymiz va bu yerdan tanlab, xo'sh Начат tugmasini bosamiz. Bu yerdan tasdiqlashimiz kerak bo'ladi. Tasdiqlaganimizdan so'ng, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, mana bu yerda qanday qilib mashqlarni bajarish kerakligini ko'rsatib o'tyapti. Bemalol siz xohlagan birini tomosha qilib bir boshidan o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda sizga ovozli xabar bilan qanday mashq qilish kerak va qanday qilib mashqlarni bajarish kerak, barchasini o'rgatib boradi. Nima yeyish, nima ichish, hammasini ko'rsatib boradi. Juda ham kerakli programmalardan biri. Ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz UzAndroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida selkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib ushbu programmani bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana skachat programma deb yozilgan o'shani to'g'risidagi yozuv, ko'k yozuvni ustiga bosish orqali biz ushbu programmani skachat qilib olishimiz mumkin. Google Chrome'ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab, o'sha saytga o'tgandan so'ng bu ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, UzAndroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.